prezident tomonidan yangi qonun imzolandi o'zbekiston respublikasida chet el fuqarolarining va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquqiy holati to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi qonunga ko'ra ikki yoki undan ortiq davlat fuqaroligiga ega chet el fuqarolari qaysi davlat fuqaroligiga mansubligi to'g'risidagi hujjatlar bo'yicha o'zbekistonga kirgan bo'lsa o'zbekistonda o'sha davlatning fuqarolari hisoblanadi o'zbekistondagi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning huquq va erkinliklari xalqaro huquq normalariga muvofiq ta'minlanadi o'zbekistonda doimiy yashaydigan chet el fuqarolariga yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga ular 16 yoshga to'lganida yoki ota onasining vasiylarning ixtiyoriga ko'ra bola tug'ilgan paytidan e'tiboran va o'n olti yoshga to'lguniga qadar identsifikatsiyalovchi karta beriladi identsifikatsiyalovchi karta quyidagi amal qilish muddatlariga beriladi yangi tug'ilgan bir yoshgacha bo'lgan bolalarga ikki yilga bir yoshdan o'n olti yoshgacha bo'lgan shaxslarga besh yilga o'n olti yoshdan oltmish yoshgacha bo'lgan shaxslarga besh yilga oltmish yoshdan oshgan shaxslarga o'n yilga qonunga ko'ra chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar o'zbekiston hududi bo'ylab erkin harakatlanish huquqiga ega o'zbekiston hududida o'zbekiston fuqarolari bilan teng ravishda mulk huquqidan foydalanadi nodavlat notijorat tashkilotning muassasalari ishtirokchilari bo'lishi mumkin davlat organlariga tashkilotlarga hamda ularning mansabdor shaxslariga ariza taklif va shikoyatlar bilan murojaat qilish huquqiga ega davlat xizmatlaridan foydalanish huquqiga ega soliq imtiyozlaridan foydalanishi mumkin shuningdek o'zbekiston hududida doimiy yashaydigan chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar o'zbekiston fuqarolari bilan teng ravishda pensiya olish huquqiga ega o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan chet el fuqarosi va fuqaroligi ge bo'lmagan shaxs o'zbekistonda turish qoidalarini buzganlik uchun ma'muriy javobgarlikka tortilmaydi prezidentlikka nomzod saylovga to'rt kun qolganida covid o'n to'qqizga chalindi mo'g'uliston prezidentligiga o'ng saylovchilar koalitsiyasidan nomzod dangasorengeyen enbat saylovga 4 kun qolganida COVID-19 bilan kasallandi o'zi va rafiqasi shanba kuni topshirgan test musbat chiqqanini enbat Twitterda ma'lum qildi ayni paytda izolyatsiyadamiz hozircha kasallik simptomlari kuzatilmadi deb yozdi u enbatning aytishicha u va rafiqasi ikki komponentli senofarm vaksinasining birinchi dozasini olishgan bo'lgan mo'g'ulistonda vaksinatsiya jarayonida senofarm pfizer astrozenika va sputnik v vaksinalari qo'llanilishiga ruxsat etilgan mo'g'ulistonda prezidentlik saylovlari to'qqizinchi iyunga belgilangan davlat rahbarligi uchun shuningdek yetakchi xalq partiyasi vakili uxnagin xurilsu hamda muxolifatchi demokratlar partiyasi vakili sodnomzunduin erdini kurashmoqda putin merkelni sog'inaman germaniya kansleri angela merkel tez orada lavozimidan ketishiga rossiya prezidenti vladimir putin o'z munosabatini bildirdi putin o'zi va merkel o'rtasida yaxshi ishbilarmonlik munosabatlari o'rnatilganini aytarkan hamkasbini sog'inishini alohida ta'kidladi albatta uning o'rniga kim kelishini bilmayman angela bilan o'rtamizda chin ishbilarmonlik munosabatlari o'rnatilgandi men buni juda qadrlayman dedi rus prezidenti peterburg xalqaro iqtisodiy forumida putin merkelning o'z pozitsiyasini himoya qilish qobiliyati to'g'riligi ishonchliligi kabi xislatlarni yodga oldi eslatib o'tamiz germaniya kansleri angela merkel 2005 yil noyabrdan beri shu lavozimda faoliyat yuritib keladi Bundestagga navbatdagi saylovlardan so'ng u katta siyosat bilan xayrlashishini ma'lum qilgan qidiruvdagi jinoyatchi qo'lga olindi surxondaryo viloyati sherobod tumani oltin voha mahallasida yashovchi fuqaro 2021 yilning fevral oyida jinoyat kodeksining ikki yuz yigirma oltinchi moddasi ikkinchi qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib jinoiy javobgarlikdan qochib yurgan sherobod tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan qidiruvda bo'lgan ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llanilgan bu haqda surxondaryo viloyati ichki ishlar bo'limi axborot xizmati xabar bermoqda o'ttizinchi may kuni u toshkent shahrida xizmat safarida bo'lgan viloyat ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan toshkent shahri chilonzor tumanida yurganligi aniqlanib ushlangan qirg'iziston prezidenti korteji og'ir avariyaga uchradi qirg'iziston prezidenti sadir jafarovning korteji issiqko'l viloyatida avariyaga uchradi bu haqda qirg'iziston prezidenti matbuot xizmatiga asoslanib ria Novosti xabar berdi baxtsiz hodisa oqibatida milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi 9 xizmati xodimi halok bo'lgan xabarga ko'ra vok... aybdori qarama qarshi yo'nalishda harakatlangan yengil mashina uning haydovchisi mast holatda bo'lgani aytilmoqda yo'l transport hodisasi oqibatida uch kishi og'ir jarohat olgan ularning biri shifokorlar yetib kelguniga qadar o'limdan o'tgan xabarga ko'ra japarovga boshqa mashinada bo'lgani uchun hech qanday ziyon yetmagan tolibonning navbatdagi hujumi oqibatida 8 harbiy halok bo'ldi tolibon terrorchilik tashkilotining jangarilari afg'onistonning bag'lon viloyatidagi julga mintaqasidagi harbiylarga hujum uyushtirdi natijada 8 xavfsizlik xizmati xodimi vafot etgan tolibonning kuchi hozirgi afg'on rejimining zaifligidadir deydi rossiya federatsiyasi prezidentining afg'oniston bo'yicha maxsus vakili zamir kabulov istanbuldagi konferensiyaning muvaffaqiyatsizligi islom amirligi va aqsh harbiy bazalari to'g'risida gapirarkan marhumlar xavfsizlik kuchlari jumladan jo'lga tumanidagi politsiya boshlig'i gulbuddin va burka bagklona tumanidagi politsiya boshlig'i lotful ulhaq ular voqea sodir bo'lgan joyga toliblar bilan jangda xavfsizlik kuchlariga yordam berish uchun kelishgandi ta'kidlanishicha xavfsizlik xizmat xodimlari so'nggi 24 soat ichida kamida 10 ta viloyatda hukumat kuchlari va Taliban o'rtasida to'qnashuvlar sodir bo'lganini ma'lum qilishgan eslatib o'tamiz 10 may kuni afg'oniston janubidagi zobil viloyatida yo'l bo'yidagi bomba portlashi natijasida 16 kishi halok bo'ldi 14 may kuni shakar dara qishlog'idagi juma namozi paytida masjidda portlash sodir bo'ldi o'n ikki afg'on o'ldirilgan uchinchi qavatdan o'zini tashlamoqchi bo'lgan ayolning hayoti saqlab qolindi milliy gvardiya sayti xabar berishicha samarqandda o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lgan ayolning hayoti saqlab qolindi xabarga ko'ra 2021 yilning 3 iyun kuni soat o'nu lar atrofida samarqand shahrining shodlik mahallasi buxoriy ko'chasida joylashgan uyda mojaro bo'layotgani haqida shodlik mahalla fuqarolar yig'iniga xonadon qo'shnilari tomonidan murojaat kelib tushgan voqea joyiga zudlik bilan mahalla vakillari hamda unga biriktirilgan milliy gvardiya samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchisi psixolog kichik serjant sanaqulovalar yetib borishgan va er xotin o'rtasida jiddiy mojaro bo'layotganligiga guvoh bo'lishgan oilaning psixologik holati og'ir ekanligi natijasida o'z joniga qasd qilish maqsadida yashab turgan uyning uchinchi qavatidan o'zini pastga tashlamoqchi bo'lganligi aniqlangan tezkor olib borilgan qutqaruv ishlari natijasida milliy gvardiya harbiy xizmatchisi tomonidan ikki ming ikkinchi yilda tug'ilgan fuqaroning hayoti saqlab qolingan deyiladi xabarda voqea yuzasidan xonadon egalari bilan profilaktik tushuntirish ishlari olib borilgan o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lgan ayol qilgan ishidan qattiq afsusda ekanligi aytilmoqda xizmat ko'rsatgan kalamush pensiyaga kuzatilmoqda qahramonligi uchun oltin medal bilan taqdirlangan magava laqabli gambiya xaltali kalamushi pensiyaga chiqarilmoqda kemiruvchi kambodjada portlamay qolgan o'nlab minalar va snaryadlarni topgan arora ma'lumotiga ko'ra magava bir yil sapyorlikka o'rgatilgan va faoliyati davomida yetmish bitta mina va o'ttiz sakkizta portlamay qolgan jangovar aslahani topgan kemiruvchi jonivor ikki yuz yigirma besh ming kvadrat metrdan ziyod maydonni tozalashda katta hissa qo'shgan magava endi veteran bu yil sakkiz yoshga to'ladi umrining katta yarmini mina qidirib o'tkazdi besh yillik yorqin faoliyati bilan magava bevosita erkaklar ayollar va bolalarning hayotini minalar va urushning boshqa o'lim keltiruvchi asoratlaridan saqlab qoldi deyiladi tashkilot bayonotida de. aytishlaricha magavaning o'rniga boshqa kalamush sapyorlar keladi uning o'zi esa yangilarga o'rgatish uchun iyun oyining oxiriga qadar vazifasida qolarkan